Allohim, senga juda ham ishonaman. Duolarimni qabul qilishingga chin yurakdan ishonaman. Kimsasiz qolganimda suyanchig'im, chorasiz qolganimda najotkorim faqat o'zingsan. Qalbimning eng yashirin og'riqlarini, hech kimga ayta olmagan iztiroblarimni faqat sen bilasan. Yo'limni, taqdirimni, qalbimni o'zingga topshiraman. Ey mehribon Robbim, meni nafsimni qo'liga tashlab qo'yma. Gunohlarim sabab yuzingni mendan burma. Sendan boshqa yerim ham, eshigini qoqar sohibim ham yo'q. Shunday go'zal yozuvlar yozginki, xayolini yashagan, xursandchilikdan yig'lagan bandalaringdan bo'lay. Meni shunday baxt bilan siylaginki, o'tgan barcha g'amlarimni unutay. Tilim faqat shukrona bilan band bo'lsin. Ko'zlarim esa mahzunlikdan emas, balki mo'jizangni ko'rib, hayratdan yosh to'ksin.